Kun xabari. Xiva ochiq osmon ostidagi muzey deya nom olgan qadimiy va navqiron shahar 25-30 aprel kunlari O'zbekistonda ilk bor o'tkazilayotgan va Xiva shahri mezbonlik qilayotgan Lazgi xalqaro raqs festivaliga 26 aprel kuni start berildi. Festivalning ochilish marosimi Ichan qalaning ko'hna ark maydonida bo'lib o'tdi. Festival avvalida ishtirokchilarga prezident Shavkat Mirziyoyevning tabrigi o'qib eshittirildi. Festivalda dunyoning 30 ta davlati 175 nafardan ziyod raqs san'ati ustalari, professional raqs jamoalari, san'atshunos olimlar hamda madaniyat sohasining taniqli namoyandalari tashrif buyurdi. Festival doirasida o'tkaziladigan tanlovda 18 ta davlatdan 160 ishtirokchi qatnashishi rejalashtirilgan. Tanlovni 6 ta turli davlatdan 6 nafar tajribali professional hakam baholab boradi. Ochilish marosimining badiy qismida turli millat va xalqlarning o'ziga xos kuy-qo'shiqlari yangradi. Jozibador raqslari ijro etildi. O'zbekistonlik taniqli san'atkorlar tomonidan kuylangan taronalar esa qatnashchilarni raqsga chorladi. O'zbek san'ati har doim butun davlatlarni, butun millatni bizni o'zimizni bilsam bo'ladi. Bir faxrlanadigan eng katta muvaffaqiyatimiz desam, biz san'atkorlar xato qilmagan bo'lamiz. Chunki har doim bizni yurtboshimizni, bizni o'zimizni madaniyat vazirlarimiz tomonidan bizni e'tiroflanishimiz ham aynan bizni mana shu o'zbek milliy estradamizni rivojlanishda juda ham katta o'ringa ega bo'lyapti. Bilasizmi, ijodkor mehnat qiladi, e'tiborlansa, e'tiroflansa u yana ham mehnat qilgisi keladi. Aynan mana shu narsani mana shu festivallarda chiqayotgan yangi ijodkorlarda ko'rish mumkin. Qolaversa, katta-katta ustoz san'atkorlarni ham yangi ijrayotgan taronalari, ularni erishayotgan muvaffaqiyatlari bizga o'rnak. Xudo xolisa bu festivallarda, bu ko'rik tanlovlarda yangi qirralik zo'r ijodkorlar kashf bo'lyapti. Xudo xohlasa albatta ustozlarni o'rnini bosadigan, ularni haqiqiy bir qadamidan yura oladigan shogirdlar voyaga yetadi. Bu hozir mana shu ketish e'tiborda albatta mana shunday ijodkorlar voyaga yetadi. Xorazm eliga eng yaxshi tilaklarni bildirib qolaman. Endi Xorazmda bu Lazgi festivali bo'lishi bu juda katta bir baxt va quvonch. Sharofati deb o'ylayman, sababi haqiqatan Xorazm qadimdan shu san'at, musiqa, mana shu san'at sevar xalq mana shu yerda mana shunaqa bayramni bo'lishi juda ham yarashadi. Bugun shu Xorazmga kelganimizdan, aeroportdan tushganimizdan to mana shu joygacha mana shu san'atni, shukuhini sezyapmiz. Qarangki, Mahmudjon aka, hurmatli prezidentimiz 15 aprelni madaniyat va san'at xodimlari kuni deb e'lon qildilar. Shu paytgacha san'atkorlar kuni yo'q edi, to'g'rimi? Yo'q edi. Xo'sh, siz bunga nima deysiz? Endi yaqinda bitta tadbirga borib qoldim, bu butun dunyo yer kuni degan kun ham bor ekanda. Yer kuni bor ekan. Shunaqa kunlar ko'p edi, lekin san'at, ya'ni shu madaniyat xodimlarining kuni yo'q edi, haqiqatan mana shu bu ham bizni bir katta baxtimiz deb o'ylayman. Shu madaniyat va san'at kuni deb e'lon qilgani, ayniqsa mana shu sohada necha yillardan beri butun umrini mana shu sohaga bag'ishlab qilgan xudoy insonlar juda ham ko'p. Mana shu bahonada mana shu bayramni, mana shu kunni belgilanishi juda ham bir yaxshi kun bo'ldi. Albatta, bu endi nima deydi, bir madaniyat xodimlari va san'atkorlar uchun alohida e'tibor, buni o'zi ham bir katta quvonch, buni o'zi ham bir katta baxt. Albatta, yana bir bor Xorazmga xush kelibsiz. Qadamingizga salom. Bayram kayfiyati sizni tark etmasin. Keling, bugungi bayram taassurotlari haqida siz bilan o'rtoqlashsak. Endi avvalambor barchamizga, bizni san'at sevar xalqimizga mana shu ayyomlar muborak bo'lsin deymiz. Ayni mana shunday muborak oylarda, mana Ro'za-i Ramazon oyida mana shu Lazgi xalqaro festivalini bo'lib turishligi bu hammamiz uchun birdek bir quvonarli hol. Albatta. Mana 30 ta mamlakatdan 170 dan ziyod ishtirokchi qatnashyapti. Bu albatta biz uchun faxr. Mana shu endi Lazgini tarixini bilmagan xorazmlik yo'q. Lazgini bilmagan butun bugungi kunda nafaqat o'zbek xalqi, butun qo'shni mamlakatlar, butun dunyo sahnalarida Lazgini kuylanib turishligi, Lazgini jaranglab turishligi bu albatta bizni faxrimiz hisoblanadi. Lazgini endi mana shu ustoz Komiljon Otaniyozovgacha bo'lgan qancha Lazgi bo'lsa,
ustozning juda bir büyük bir xizmatlari yotadi. Ana shu lazgi uchun o'ziga mos, o'ziga bir xos bo'lgan ajoyib bir g'azalni shu lazgiga bog'lab chiroyli yanada sayqal qo'shib bugungi kunda o'sha lazgi davom etib kelyapti. Men o'ylaymanki, hali ming yillab bu lazgi aytiladi. Yana davom etadi. Davom etadi albatta. Katta rahmat ustoz, salomat bo'ling, sog' bo'ling, omon bo'ling. Bayram barcha-barchangizga muborak bo'lsin deymiz. Xorazm lazgi raqs festivali 2022. Demak, bizni diqqat bilan kuzatishda davom eting. 2020 yil 29 sentyabrda 2022 yildan boshlab har 2 yilda bir marotaba Lazgi xalqaro raqs festivalini tashkil etish va o'tkazish to'g'risida prezident qarori e'lon qilingandi. Qaror bilan festivalni o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom ham tasdiqlangan bo'lib, unga ko'ra Lazgi raqs tanlovi 3 nominatsiya: eng yaxshi yakkaxon raqs ijrochisi, eng yaxshi raqs jamoasi va eng yaxshi sahnalashtirilgan raqs bo'yicha baholanadi. Lazgi Xorazm raqsi O'zbekiston madaniy merosining elementi sifatida insoniyatning nomoddiy madaniy merosi reprezentativ ro'yxatiga kiritilgan. Bu haqdagi qaror 2019 yil 12 dekabr kuni UNESCO'ning nomoddiy madaniy merosni muhofaza qilish bo'yicha hukumatlararo qo'mitasining 14 sessiyasida qabul qilingan. Kun xabari.